Assalamu alaikum. My name is Xonobod shahar, Xonobod ko'chasida yashayman. Xonobod mafiyasidan men ayollar daftaridan 30 million kredit oldim. Prezidentimiz tashabbusi bilan yordam berib, mana kredit olib, ishni boshlab, mashinalar oldim, tovar oldim, ishlab chiqarish qilib, mana ishimni yo'lga qo'yib oldim. Jamiyatga oz bo'lsa ham foydamiz tegib, ishni qilyapmiz mana. Prezidentimizga rahmat, shunchalik mana yordam berib, tashkillashtirib berganiga, kreditlar berganiga rahmat. Ishlayapmiz, ishli bo'ldik.